Do'stlarim yonimda har doim yelkadosh. Bu achchiq hayotdan topganim qabrdosh. Ayladi hayotim ne uchun besamar, yolg'onchi hayotdan topmadim sabab. Qo'shdim o'zimdan uzoqga bormadim, ko'zgudaksimdan o'zgani ko'rmadim. Sevdim va sevildim bu hayot yo'lida, lekin obod sevgim bevafo qo'lida. Qo'l urdi haromga majburlik sabab, qaytib kelarkan bu hayot chapalak. Yo'g'ilib kelarkan ayanchli qismat, beshafqat hayotga aytaman la'nat. Taqdirlar tasodif uchratdi biroq, ko'p o'tmay masofa yerodan yeroq. Sinovlar bilan kurashdik, aslo taslim bo'lmadik. Og'ir mehnatda bo'lib shu paytgacha o'lmadik. Chidab yashadik, azobga noshukrlik qilmadik. Kimgadir xiyonat qilib yurak bag'rin tilmadik. Achchiq hayotga ko'nib sabr qilishni o'rgandik. Bu hayot azob ekan, axir bariga ko'nganik. Bu dunyoda yolg'izman, ayting bor qayga. Biroz yengil bo'lay deb borganimiz hatto mayga. Sinovlar bilan jang qilib bir kun g'alaba qilarmiz. Sinovlarni yengib o'tib maraga ham kelarmiz. Allohim o'zing qo'la, azoblarim yengil qil. Dardlarim ko'pligidan charchadi axir bu dil. Sevgi uchun kurashib vaqtim qara zoyi ketdi. Orzularim amalda emas osmonga qarab yetdi. Hayotdan tarbiya oldim ota-onam uzoqda. Ota-onasiz farzand bo'lar ekan tuzoqda. Maktabdan ta'lim olmadik, hayot bizga dars berdi. Yaqinlarimiz ham emas, begonalar qarz berdi. Mahzunlik bizdan ketmadi, har doim biz azobda. Noshukrlik emas bu ichimdagi dardlarim. Sevganimni kuyib oldim, xiyonatga uchradim. Axir xiyonat uchun chin dilimdan sevgandim. Qani endi bu hayotning shumikan sinovlari, yo'limizda kutarkan sinov va azoblari. Ey hayot, rahim shafqat qil. Yo'q senda yo'qmi ayt ko'ngil, senga ham berganman azob. Aytgin bu ne uchun jazo? Ne uchun keldim bu hayotga? Necha bor botdim ko'p gunohga. Savollar ko'p, javobi yo'q. Qo'l urdi kimlar zinoga. Hayotdan olganmi kino, yoki da hammasi nabarut. Oqpadardan nafsi baland ko'p, bu achchiq hayot hammasi barbod. Odamlar orasi ustun nafs balosi, tortildi tarozi, topildi bahosi. Yo'q edi qiyosi, sotildi hammasi, qolmadi nafasi, hayotning nomasi. Sharqona asrlar o'tganda asrlar, tugadi baxterlari, buzildi nasllar, quladi qasrlar, tez o'tdi fasllar. Zamonga ta'siri o'zgardi odamlar.